Yo'q, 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 ovora bo'lmang, ketaman men. Qanday etib bir har kuni kelib qolibsiz? A, go'sht bilan kartoshka qovuray. Yo'q, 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 qo'shni, kerak emas, o'tiring. Kartoshka bilan go'sht yemay yuribmanmi? Shu elakka keluvdim. Ozroqgina unim bordi, xamir qilib tashlay degandim. Agar iloji bo'lsa, bitta дрожжи ham bering. Свежий дрожжи ngiz bormi? Ozgina oq tuzdan ham bering. E, nonga borda sut qo'shsa bir yaxshi bo'ladi. Sut ham berasizmi? A? E, unimini qo'yib, ozgina oq unga qora un ham qo'shsak, bir yaxshi non bo'ladi. Surpangiz ham bormi? A, qo'shni, undan ko'ra o'zim non yopib berib qo'ya qolay. Yo'q, ey, sizni noningizga zardam qaynaydi. Undan ko'ra elak, sut, tuz, un, surpangizni berib turing. A, hozir, hozir olib chiqib beraman. Ya. Ana shu karvatda bolaligimizda bir sakraydik, bir sakraydik. Uy! Qo'shni, kiring, siz ham sakrang, chiqing. Ha, qo'shni, bu qaynatamni joyi. Ha, yotib olganim yo'q-ku, qaynatangiz joyi, ketaman, yana yotadi. Ey, elakni olib chiqdingizmi? Ha! Ebe, qo'shni, bu biza elak-ku. Ha, yo'q, ha, kelin bo'lib tushgandan beri shu elakni ishlatamiz. Meni elagim. Yaqinda qaynanangiz olib ketuvdi. Mana qiyshaygan joyi. Erim boshimga bir uruvdi, qiyshayib ketdi. A men o'zimni narsamni o'zim taniyman-ku. Menga zararmi sizga tuhmat qilib, bitta elakka obro'yim to'kmayman-ku. Bo'lmasa hozir go'sht qovurib beraman degan paytingiz, agar nafsim buzuq bo'lganda qovur dermidim. Mana shu elak meniki, men bilaman, men qo'llarimda izlari turibdi. Ay, bu qozon ham bizadiki. Yo'q, e, ne sizniki bo'ladi? Bizaniki bu. Man tuhmat qilayotganim yo'q-ku sizga. Mana shu qozon meniki. Kelin bo'lib kelganimda otam qiz ko'rdiga mana shu qozonni olib kelgan. Mana, bilaman. Mana, mana, hali meni qozon, meniki. Mana qopqog'i ham xuddi shunaqa edi. E, qayninangiz mehmon kelyapti, ovqat yetkazolmayapman deganiga qozonimizni berib turuvdik. Voy, 3 kundan ortiq uyingizda tursa, sizniki bo'lib qovurar ekanda. E? Qaynatam bizniki deganlar-da. E, qaynatangiz gapni gapiraveradi. Bu bizlar qozonimiz. Qo'shni, qaynatamga nima deyman man hozir? E, boshim og'ritmang, qaynatangiz bilan nima ishim bor? Voy. Voy. Mana ketmonimizni qachon olib chiquvdingiz? Ha, bu xo'jayinimiki bu. Qanaqasiga xo'jayinizniki bo'ladi? Bu meniki-ku. Mana, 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 mana singan joyi. Man tishimni tushqalayman deb ozgina sindiruvdim. Shu meniki, shu, qo'shni. Ha, yo'q, nimaga har yili shuni ishlatanlar, yo'q, shunda chopanlar. Men taniyman. Bolamni tanimasligim mumkin, lekin narsalarimni juda taniyman. Mana, istarasi issiq, menga o'xshaydi. Bu ketmon meniki. Toza indamasa, e, o'zlaring ham chiqib bozordan narsa olinglar. Endi Nima ibing? Ibinglamang, tushundingizmi? Nima ibing? Ibinglamang. Biz buni oilaviy Samarqandga ziyoratga borganimizda Soy Samarqand avtosalonidan olganmiz. S09. Buni gibridi ham bor, elektromobili ham bor, benzinligi ham bor. Biz benzinligini oldik. 7 kishilik. Ishonmasa, Samarqandning yo'llaridan so'rang. Voy, zo'r ekanmi? Zo'r. Yamalarni sezmaydi. Лодка dek suzadi. Hafta oldindan ogohlantirib signal chaladi. O'zi sizchi shantajchi xotin ekansiz. Man shu paytgacha tilimni orasida asrab yurdim. O'zi eringiz ham meniki edi, ha. O'zi menga uylanayotgandi. Orada qaydandir jumron qoziqqa o'xshab chiqib qoldingiz. Shartta sizga uylanib ketdi. Pashol!